iqlimni isishi. Biz tog'larda ekspeditsiya qildik. Ekspeditsiya qilganimizda tog'larda ilgari bu tog'larda qor bor edi. Hozir qor yo'q. Bu nimani ko'rsatadi? Iqlim o'zgaryapti. Iqlim o'zgarishi natijasida O'zbekistonda hozir sharoit paydo bo'ldi. Hasharotlarning keng miqdorda ko'payib borishi. Va buning natijasi mana asosan paxtachilikka tegishli bo'lgani ko'sa qurti juda ham ko'p tarqalish boshlandi. Ayniqsa bu yil ko'rdik dalillarda. O'shaning uchun biz yangi bir texnologiyani hozir olib kirishimiz kerak. Mana shu olib kirish maqsadida biz mana Hindiston bilan hamkorlik ishlarini boshladik. Undan oldin men qisqagina endi mehmonlar bor, shuning uchun O'zbekistonda o'zbek texnologiya qanaqa ishlar qilyapti to'g'risida prezentatsiya qilib bermoqchiman. O'zbekistonda juda katta germplazma bor. Hozirgi oxirgi ma'lumotlarga qaraganda 19 mingdan oshib ketdi. Shundan asosiy germplazma bu paxtachilik va seleksiya institutida 12 mingdan ortiq. Keyin mana genetika instituti va genomikada ham bor. Biz 2000-yillarda bir katta proyekt boshladik. Mana shu proyektning maqsadi, ya'ni bor O'zbekistondagi bor germplazmani molekulyar xarakterizatsiya qilish. Keyingi slayd. Slayd o'zim o'tishim kerak. Mana shu anaqada biz nima qildik? Qilgan ishimiz paxtani germplazmasini birinchi gruppalarga bo'ldik va ularni ham O'zbekistonda ham Meksikada ektirib, ularni fenotipik belgilari hammasi o'rgandik. Bunga parallel ravishda biza 1000 ga yaqin obrazets, mana shu 1000 ga yaqin obrazets, mana ko'rib turganinglardek, bu yerda Amerika Qo'shma Shtatlar, Amerika qit'asi, Osiyo qit'asi, Yevropa, Afrika, Avstraliya qit'asi. Hamma anaqadan germplazmani qo'shdikki va buni molekulyar jihatdan qanday bo'lishini ko'rsatib berdik va bu nimaga olib keldi? Bu keyingi asosiy bizning maqsadimiz assosiativ kartalashtirishni maqsad qilib qo'ygandik. Mana shunga biz platforma yaratildi va linkage disequilibrium orqali mana shu kartadagi bloklarni qancha razmerdagini aniqlab oldi. Bu nimani olib keladi? Agarda bizning markerimiz o'sha bir kichik blokka ichida bo'lsa, demak chachtirganimizda rekombinatsiya ketganda o'sha blok to'liq ko'chib o'tib bo'ladi. Agarda u blokdan tashqarida bo'lsa, unda u marker bilan ishlash qiyin, sababi rekombinatsiya natijasida bizda o'zgarib ketadi. Va buni anaqasida platforma hosil bo'ldi. Demak 3000 ga yaqin molekulyar markerlar qo'llanildi va mana shu markerlarni qaysi linkage bloklarda o'tirganini aniqlab olganimizdan keyin biz keyingi asosiy ishimizni boshladik. Ya'ni markerlarga asoslangan seleksiya texnologiyasi, bu texnologiya yordamida biz molekulyar markerlar bilan donor va resipient. Donorda bizga kerakli belgilarimiz bor, qimmatli belgilarimiz bor. Resipient bizning navbat. Mana shu chattishtirish orqali chachtiramiz, F1 dan o'sha molekulyar markerni ko'rib boraveramiz. Va keyingi avlodlarda har gal biz molekulyar markerlar yordamida seleksiya qilamiz. Va buning natijasida biz mana bu yerda ravnaq ikki misolda keltirilgan. Bu mehnat navi bilan chachtirilgan Afrikani bir namunasidan olib chachtirilgan va molekulyar marker, qaysi molekulyar markerligini bilamiz, aniqligi mana bu slaydimizda ko'rsatib qo'yilgan. Va mana shu QTLni biz ko'chira oldik va yangi ravnaq navi yaratildi. Bundan tashqari bizda shunday
sharoit yaratildiki, endi qo'limizda уже platforma bor, qancha markerlar bor, navladagi xarakteristikalar hammasi qo'limizda turibdi. Bizda genlarni piramidalash возможности paydo bo'ldi va mana shu markerlarga asoslangan seleksiya yordamida bir nechta lokuslarni o'tkaza olamiz. Shuni natijasida bizda oxirgi 5 yil 6 yil ichida bir nechta nav yaratildi. Bu ravnaq 1 navi, ravnaq 2, baraka, tafakkur, saxovat navlari. Bu navlarda tola sifati yaxshilangan, tolani mana mikroneri, прочности, uzunligi yaxshilangan. Bundan tashqari bizni markazimizda paxta biotexnologiyasi bo'yicha o'sha 2004-yildan ishlab boshlagan bo'lsak, demak fitoxrom genlari klonlandi va fitoxrom genlarini biz xarakterizatsiya qilganimizdan keyin yangi texnologiya, ya'ni gen knockout texnologiyasini tatbiq qila boshladik va mana slaydda ko'rib turgandek transformatsiya qilindi va birinchi o'simlik olindi va buni ya'ni greenhouse deymiz, teplitsada o'stirib, keyin uni dalaga olib chiqdik. Dala sinovlarida ko'rib turganingizdek, bu yerda bu texnologiya yordamida bu birinchi marta, ya'ni o'zini genini ekspressiyasini kamaytirish natijasida biz tolani uzaytira oldik. Tolamiz 40 millimetrgacha. Mana bu yerda slaydda ko'rinib turgandek 42 millimetr bu pima 379, bizda namunalarimiz 40 millimetrgacha uzaydi. O'zi asli pokeri 31 millimetr, bizda genotiplarimizda 40 millimetrgacha uzaydi va bu texnologiyani biza Amerika Qo'shma Shtatlari bilan patent qildik va Nature jurnalida publikatsiya qildik. Bu qanaqa belgilari o'zgardi? Demak, tola sifati yaxshilandi. Tolani uzunligi minimum 5 millimetrgacha uzaydi. Erta pisharligi oshdi. 20% hosildorlik oshdi. 20% hosildorlik oshdi va o'sha paytda publikatsiya qilganimizda bu kelajak texnologiyasi deb ko'p o'dzivlar bo'ldi. Mana ko'rib turganlaridek, mana dalada mana 2014-15-yilda keng qamranda silandi va 70 ming gektarga yaqin paxta ekildi. Mana shu texnologiya asosida, demak, porloq 1, porloq 2, porloq 3, porloq 4 seriyadagi navlar yaratildi. Mana rasmda ko'rib turganlaridek, tola sifati juda yaxshilangan, 5 millimetrdan ortiq tola uzayganini ko'rib turibmiz. Va bu texnologiyani biz butun jahon bo'yicha patentladik. Hozirgi kunda mana Xitoyda, Rossiyada, Misrda patentlangan, Amerika Qo'shma Shtatlarida va PCT deyiladi. 140 ga yaqin davlatda PCT olingan. Endi bu yerda tolani sifati bo'yicha biz ko'p savollar tug'ildi. Mana bu yerda tablitsada keltirilgan, ya'ni mikroneri qancha, UHM deyiladi, tola uzunligi, uniformity, tola bir xilligi va hosildorligigacha ko'rsatganmiz. Mana shu ishlardan keyin bizda bitta 2008-yillarda butun jahon bo'yicha mikroRNK degan terminologiya kirib kela boshladi. Bu nima o'zi mikroRNK? Mana yoshlar o'tiribdi. Biologiyada o'zgarish ketdi. Biologiyada qanaqa? Ilgari gen bor edi, fenotip bor edi. Endi 2008-yil o'sha Nobel mukofoti olishda kichkina kalitlar bor ekan. Mana shu kalitlar hujayrani boshqarishda, belgilarni boshqarishda 22 parasnovaniyalik kichkinagina RNK molekulalari boshqarishida kuzatila boshladi va paxtada birinchi bo'lib biza mana shu
mikroRNKni klonladik va uni tavsiflab xarakterizatsiya qilib berdik. Bundan tashqari markazimizda umuman biotexnologiyani rivojlantirishda nimaga ilgari qiyinchiliklar bo'lardi? Sababi ilgari genlar yo'q edi bizda, qo'limizda, promotorlar yo'q edi. Mana endi markazimizda bir xohlagan genimizni klonlab ola olamiz, o'zimizniki bo'ladi. Xohlagan promotorni klonlab olamiz. Mana shu anaqasida biza ildiz spesifik bo'lgan promotorni klonladik va mana bu o'smirliklarda ko'rsatganmiz. Faqat ildizda ekspressiya beradi. Shu gen faqat ildizda ishlaydi. Boshqa anaqada ishlamaydi. Bu nimaga kerak? Biotexnologiyada ya'ni mana root node nematod deyiladi. Ya'ni nematodi kasalligiga chidamli qilishda mana shunaqa promotorlarni ishlatishimiz mumkin. Mana bu yuqorida aytgandek, umuman klimat o'zgarib boryapti. Bu bitta O'zbekistonda emas, butun dunyoda o'zgarish ketyapti. Oxirgi yillarda mana hozir seleksionerlarimiz o'tiribdi. Nimaga e'tibor berishimiz kerak? Biz endi tuzga chidamli, issiqqa chidamli navlar bo'yicha ishlashimiz kerak. Ya'ni abiotik stresslarga chidamli bo'lgan navlarni ishlashimiz kerak. Mana markazimizda mana shu yo'nalishda biza hozir qurg'oqchilik, tuz va sovuqqa chidamli eskimo geni yordamida yangi texnologiya qilganmiz. Hozir dala sinovlaridan o'tyapti. Xudo xolasa bu yil navga topshirmoqda. Bundan tashqari boya aytgandek, biotik stresslardan bu kasalliklar bu fuzarim verticillum kasalligiga chidamli bo'lgan navlar yaratilyapti markazimizda. Bu ham yangi texnologiya. Bu ya'ni g'o'za o'simligiga vilt kasalligi ildiz orqali kirib boradi. Biz bu yerda shu zamburug'i o'simlikka kira olmaydigan qilib qo'yganmiz. Ya'ni kirsa o'simlikka kirgan paytda parchalab tashlaydi. Maxsus konstruksiya qilingan. Mana shu gen nokaut texnologiyasi yordamida, ya'ni nokaut qilib tashlay boshlaydi zamburug'i genlarni. Va bunga mana rasmda ko'rib turganingdek chidamli yangi genotip yaratilgan. Hozir navga olib kelamiz. Endi yana nima yo'nalishlarda ishlash kerak? Umuman biotexnologiya rivojlanib ketyapti. Mana virtual seleksiya deymiz. Mana hozir sun'iy intellektga juda katta e'tibor berilyapti. Kelajakda endi mana shu virtual seleksiya, bioinformatika yordamida virtual seleksiya. Bundan tashqari biotik va abiotiklarga sizlarga chidamli va bundan tashqari biz mana markazimizda yaqinda ish boshladik. Ilgari biz faqat tolalar sifatiga e'tibor berardik. Tolalarga e'tibor berardik. Hozir biz mana yuqorida men aytgandek kasalliklarga, zararkunandalarga chidamli yo'nalishda ishlar olib borilyapti. Qisqacha aytadigan bo'lsa, O'zbekistonda g'o'za biotexnologiyasi bor, rivojlanyapti. Kelajakda mana shu biotik va abiotik stresslarga chidamli bo'lgan yangi navlar yaratilmoqda. Rahmat. Savollar bo'lsa marhamat. Doktor Kulkan. Savollar bo'lmasa so'zni doktor Kulkaniga beramiz. Marhamat.
Is that we are organizing right for him? You just say available. We can announce that he's going to translate. Yeah. Welcome to my presentation. Mening prezidentlarimga xush kelibsizlar. I am very happy to present in front of you. Hozir sizning qarshingizda ushbu prezentatsiya qilayotganimdan juda ham xursandman. On BT cotton technology, BT cotton texnologiyasini prezentatsiya qilamiz. especially on fusion gene technology. Fusion gen texnologiyasi haqida gap ketadi hozir. I'm very happy that we have had a great field day yesterday in Paktachi district. Kecha Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida bizda shunday tashrif buyurish bo'ldi. Biz paxta dalasiga tashrif buyurdik va u yerda qanday nima bo'lganini o'z ko'zlarimiz bilan ko'rdik. I'm very honored Dr. Jabardast was there in the field day. O'sha paxtaga tashrif buyurish kuni Zabardast aka bo'lgandan juda ham xursandman. Rahmat sizga Zabardast aka. I am very happy that more than 100 farmers attended that field day. O'sha paxtaga tashrif buyurish kuni 100 dan ortiq fermer ishtirok etganidan juda ham xursandman men. And also cotton clusters leaders. O'sha paytda paxtaning klasteridan kelgan a'zolar ham bor edi. We have got a very good feedback on the experiment. O'sha eksperimentdagi biz juda ham yaxshi dalalarni ularga ko'rsatdik. I would like to continue from the happiness of yesterday to today. Kechagi xursandchiliklarni bugun sizlar bilan davom ettirmoqchiman. This is how the Nath Bio-genes is cooperating with Uzbekistan government to bring To'g'rayizda mana qanday O'zbekiston bilan Hindiston Nath Seeds korporatsiyasi birgalikda kooperatsiya qilayotganligini ko'rib turibsiz. All that happened is in 2019. 2019-yilda sodir bo'lgan hamma narsa when your honorable president visited India. Qachonki O'zbekiston Respublikasining prezidenti in Gujarat, vibrant Gujarat 2019-yilda Gujaratga prezidentimiz tashrif buyurganlarida and Ministry of Innovation His Excellency Dr. Ibrahim akaning yaxshi o'zining excellent tomonlarini ko'rsatganligi and Mr. Satish Kagliwal va Mr. Satish Kagliwal they met each other bir-biri bilan ko'rishdilar in Gujarat. Gujaratda bir-biri bilan ko'rishdilar. And we signed a letter of intent. O'sha paytda biz o'sha xatni imzo qo'ydik. Made us to come here and start working. O'sha paytda biz imzo qo'ydik shu yerga kelib o'zimiz ishimizni boshlashga. And I am standing here because of this association. O'sha sabab men hozir shu yerda qarshingizda turibman. My presentation roles like this. Mening prezentatsiyam mana shu qarshingizda turgan ana shulardan iborat bo'lib chiqadi. So I am speaking this whole of BT cotton technology in front of you. Men hozir o'sha BT cotton texnologiyasini mana shu prezentatsiyam sizlarga gapirib beraman. You can see in this map all yellow colored is cotton, major cotton growing areas in the world. Siz ushbu xaritadan ko'rib turishingiz mumkinki, mana shu sariq rangdagi joylarda mana shu paxtani anonsi turibdi-ku, ko'ra logotip turibdi-ku, o'sha yerda paxtalar juda yaxshi rivojlangan. Where the cotton is present, there BT cotton technology is already there. Xullas mana shu oq paxtani rasm turgan joylarda BT cotton texnologiyasi juda yaxshi rivojlangan. Now we are here in Uzbekistan. Hozir mana biz O'zbekistondamiz to transfer this technology. Mana shu BT cotton texnologiyasini O'zbekistonda yo'lga qo'yishimiz biz shu yerdamiz. Cotton is an important crop, as we know. It's a global supplier of textile fiber. Agar bilsangiz, paxta tolasida ishlab chiqarishda O'zbekiston juda ham muhim rol o'ynaydi. In fact, it is believed to be cultivated in tropical countries and Mediterranean countries.
Faktlarga ko'ra, har xil Osiyo davlatlarida yoki bo'lmasa boshqa davlatlarda ko'plab yerlar kultivatsiya qilinadi. Uzbekistan is either 4th or 5th in the world ranking. O'zbekiston Respublikasi 5-o'rinda turadi. India is the biggest country of cotton production. Paxta produksiyasi bo'yicha Hindiston liderlardan biri hisoblanadi. Out of 25.6 million tons, India produces 6.8 million tons. 25.6 million tonnani ichida Hindiston 6.8 million tonnani yetkazdirib beradi. Almost 1/4 of the world cotton is produced in India. Butun yer planetasining 4/1 qismi paxtasini Hindiston yetishtirib beradi. These are the pests for which we are all here. Qarshingizda ko'rib turgan bir rasmda o'sha paxtaga bo'lgan zarar kunanda, ya'ni ko'sak qurti hozirgi eng katta dushmani fermerlar. These are the dangerous pests which can cause more than 60% of the losses. Mana shu zarar kunanda sababli paxtamizning 60% hosili yo'q bo'lyapti-da. And minimum 5 to 10 insecticidal application is done to control them. Bularni boshqarish uchun 5 tadan 10 tagacha har xil spreylar sepiladi. And we all know, we are all the scientists here, no germplasm is resistant to bollworms. Biz mana shu yerda ko'sak qurti uchun germplasmada bo'lmaslik uchun biz mana shu yerda ilmni biladigan odamlar shu yerda. We have to either go for biologicals or go for chemical pesticide control. So biz yo biologik jihatdan yoki bo'lmasa germplazm jihatdan shu chidamlilikni topishimiz kerak ko'sakka. These are some of the pictures of bollworms in Uzbekistan. Mana bu O'zbekistondagi ba'zi bir nechta ko'sak qurtlarining rasmlari. And I am told that about 95% of the cotton in Uzbekistan is severely affected. Aytishim bo'yicha O'zbekiston Respublikasidagi paxta yerlarining 95% mana shu bilan zararlangan. About 5 to 7 times insecticide is sprayed on the cotton. Taxminan 5 martadan 7 martagacha insektisid sepiladi ularga qarshi. About 70% losses under severe conditions happen. Juda ham ko'p yomon vaziyatlar tufayli 70% ko'rsatilgan qarshilik. We have taken average of $50 to $100 spent to manage the bollworms. Har bitta ko'sakda masalan yo'qotish uchun gektarga $50 dan $100 pul sarflaydi o'zbek So fermerlar. now you all understand that these are dangerous pests. Mana shundan bilib olishingiz mumkin qanchalik zararli ekanligini. So this is the technology called fusion gene technology. Endi mana shu texnologiya fusion gen texnologiyasi deb ataladi. BT cotton is one which promises this technology we have introduced in India, Philippines, Sudan. I have forgotten to write Biz ushbu Sudan here. texnologiyani Hindiston, Filippin, And O'zbekiston va Myanmarda tasdiqlaganmiz. And in Uzbekistan, we are doing first experiments. Va O'zbekistonda endi birinchi marta tajriba sifatida qilyapmiz. What we promise from this technology is no sprays for bollworms. Biz va'da qilib bera oladigan vazifamiz sizlar endi bundan keyin paxtangizga hech qanday spreyerni sepmaysizlar ko'sak qurtiga qarshi. Losses due to bollworms are completely recovered. Xullas yo'qotish bo'ladi-ku mana shu ko'sak qurtiga. O'shandaqa yo'qotish endi bo'lmaydi. Higher yields are ensured. Higher yields are ensured. Yuqori bo'lgan hosilga erishasizlar. Javob. So I am presenting about this technology. Men sizlarga hozir men ko'rsatib beraman. What is our promise? What is our slogan with this technology? Protection and profitability. Buning tarixi nima o'zi? Qaranglarda, bir tarixi o'zini himoya qilish va foydalilik. It's comprehensive technology for bollworm control. Bu o'sha ko'sak qurtini ya'ni kontrolga olishda kelib chiqadi. Uni qanday nima qilish, kontrolini olish. So my friends, this technology has a lot of relevance to the Uzbekistan. Xullas, ushbu texnologiya O'zbekistonga juda ham katta foydasi bor. This is the fusion gene that I am presenting in front of you. Qarshingizda fusion gen texnologiyasini. This has 3 domains, uchta domen bor, and which has 2 genes fused into it. Ikkita gen bir-biriga qo'shilganda. One is Criven AC. One is birinchisi Criven AC and Criven AB. And Criven AB. Criven AB. They can understand. This is the gene cassette that we developed to transfer in cotton. Mana bu qarshingizda o'shani qanday aniqlash sxemasi ko'rsatib turibdi. See, qarang. How this BT makes impact in the cotton, how it makes a bollworm resistant. Qarang, qanday qilib o'sha BT texnologiyasi paxtaga o'zini effektini ko'rsatadi.
BT is a endotoxin. It is a toxic protein. BT degani bu zararli toksin, Protein. When protein oqsil. I'll explain you from the next slide. Qarang, keyingi slaydda men sizga tushuntirib o'taman. You can see here. Ko'rishingiz mumkin. This is the egg. Bu tuxum. Where is it? It can Ana, point ana. out. Yeah. It's pointing out. Ko'sak qurti. Yeah. In front of you. This is the life cycle of the bollworm. Ana when o'sha the egg- ko'sak qurtini g'umbagidan hatches- chiqishi, rivojlanishi, The small larvae comes out. kichkinagina o'sha g'umbakdan chiqadi. That small larvae has to survive. O'zi yashashi kerak-ku, nimanidir yeb yashashi It, kerak, it tirik eats qolishi. some tissue on the cotton. O'sha paxtadagi nimanidir yeb ko'radi u. The moment it eats, Shu yegan paytida, the tissue goes inside and bind here. yegan paytida tomog'iga tiqiladi-da. And that eats, that creates the pores and that dies. Короче, tiqilib qoladi, tiqilib o'ladi. So mortality happens 100%. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? You can see Ko'rishingiz injection. mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Injection. Ana o'sha holatda turib, ana shunda o'lib qoldi. Ko'rdingizmi? Yeb tiqilib o'ldi. Yeah, ingestion, solubilization, activation, and binding here. And then O'shandan death. keyin Death. let me translate. Okay. Mana shunday vaziyatlar kelgandan keyin tiqilib o'lgandan keyin mana shu vaziyatda turadi ular. Rasmni ko'ryapsiz o'zingizlar. So you can see, Xullas. so when it is small, when it Qachonki is u very kichkina small, bo'lsa, qachonki u juda it kichkina dies. bo'lsa, qachonki u juda kichkina bo'lsa, u o'ladi. so mortality is 100%, resistance is 100%. O'lishi 100% garanti. Qarshingizda mana diagramma. What is the protein level? For information, Sizlarga informatsiya sifatida bu yerda the bollworm lays egg on Let me- terminal leaf, let me- squares, let me and boll ring. translate. Let me translate. Mana qarshingizda diagrammada ushbu proteinning, oqsilning diagrammasi ko'rsatilgan. And you Continue, can sir. see here Ko'rishingiz from mumkin. 30 days to 150 days, 125 kun ichida bo'lingan proteindan o'z we ko'rsatilgan. have estimated protein. 150 kunda ishlatilgan qancha protein ishlatilgan shu Minimum 2 micrograms is required to kill the bollworms. minimum 2 grammgina o'shani ishlatiladi o'ldirish uchun. Qiyin emas In unchalik. any stage, it is more than 2 micrograms. Xullas, hammasida mikrogrammlar ishlatiladi. So hence we ensure 100% mortality. Xullas, garantiya beramiz 100% o'ldira oladi. As this is toxic protein, it undergoes biosafety studies. Bu zararli bo'lgani uchun biz boshqa ulardan ham sinab ko'rganmiz. This biosafety studies is published in Biosafety Clearinghouse of Convention. Biyo xavfsizlik bo'lganligi uchun mana shu sayt orqali o'zlaring bilib olishinglar mumkin. Publikatsiya qilingan. That means to say the biosafety studies we have conducted has international accreditation. Sorry, sir. Biosafety studies are internationally accepted. Biyo xavfsizlik hammasi tasdiqlangan. So you can see we have Ko'rishingiz mumkin rasmlardan qaysi hayvonlarda o'sha biyo xavfsizlik o'tkazilgan. acute oral toxicity studies in rats, subchronic oral toxicities in rats, primary skin irritation, because this is a protein. Skin irritation should not be there. Dermal sensitization should not be there. Feeding in cows, flora, fish, birds, goats, everything we have done. Xullas o'sha biyo xavfsizlikda bo'lgan tajribalar birinchi kalamushda, keyin xo'rozlarda, keyin quyonda, keyin echki, molda va keyin baliqlarda va flora faunada bo'lgan. Okay, that means to say we have even made experiments on beneficial insects. Biz bu qilgan eksperimentimizda o'sha o'zimizga bo'lgan foydali hasharotlar uchun ham foydali bo'lgan. Now I will quickly show each experiment and say that how biosafety it is. And in case if anyone needs the details of it, I will provide you. Har bir bizning o'tkazgan eksperimentimiz o'zining yaxshi jihatlarini ko'rsatgan. You see, this is Ko'rishingiz mumkin. oral toxicity in rats. O'sha har bir When we kalamushlardagi made experiments, found to be non-toxic to rats. ular bunday kelib chiqqanda shunday natija kelib chiqdiki, bu kalamushlarga zararli emas. Subchronic oral toxicity studies, again, no toxic effects observed. Hech qanday zarar ko'rinmadi bu yerda.
primary skin irritation. Skin is very important because we wear cotton shirts. So skin irritation studies were done in rabbits. Rabbit skin is very smooth. So on that rabbits, the irritation studies were done. Quyonlarning terisi juda aniq bo'ladi. Quyonlarga nisbatan o'tkazilgan tajribada ko'rindiki, ularga zararli emas, xullas. And mucous membrane, which is inside our body, for that also irritation studies were done in rabbits. Quyonlarning mucous membranasida irritatsiyasi ko'rib chiqildi. And it was found non-irritant. Bu non-irritant emasligi aniqlandi. Same with dermal sensitization. Same now feeding on studies on birds, chicken. Qushlarni ham boqishda yoki bo'lmasam tovuqlarni boqishda ham bu And BT cotton found to be safe. Bundan keyin o'sha natijalarga ko'ra aniqlandiki, xavfli emas. On cows. Mollarda. So livestock, they were found to be safe. Ular bemalol boqsa bo'ladi. Milk, blood analysis of digestion, etc. done. It is found to be safe. Mollarga ham zarari yo'q. On soil microflora, it was found to be safe. Tuproq florasiga ham xavfsiz. So on fish, we fed the fish also, and it was found to be safe. Biz baliqlarni ham boqib ko'rdik, bu baliqlarga ham xavfsiz. In goats also we did. Echkilarda qilib ko'rdik, echkilarga ham hech qanday zararligi ko'rinmadi. And biological insecticides, that is beneficial insects, we did experiment with that, and it was non-toxic to be biological insects. Uning effektini ko'rganimizda foydali hasharotlarga umuman zarari ko'rinmadi. Now, when I say this, it is not affecting any other organism, but affecting only bollworm. Shundan ko'rinib chiqadiki, bu hech qanday organizmga zarar ko'rsatmaydi. Bu faqatgina ko'sak qurtiga zarar yetkazadi. That means to say the protein binding sites are only with bollworm midguts. Xullas o'sha protein, ya'ni oqsil uning tomog'ida tiqilib qoladi va uning bo'lishiga olib keladi. So this is very specific to or targeted to only bollworms. Shunday ekan, buning vazifasi faqat shu ko'sak qurtiga. We did soil analysis after cultivating BT cotton. BT cottonni biz kultivatsiya qilgandan keyin uning ildizini ko'rishimiz mumkin. Soil samples were taken. Mana hamma narsa olingan. So we found bacterial population, no difference in bacterial population between BT and non-BT. BT cotton va biz hozir ishlatayotgan paxtaning orasidagi farqlarni ko'rganimizda unchalik ham farq yo'q ko'rib turganingizdek. Same with nematode population. Nematoda ko'payish bo'yicha ham no difference between BT and nematoda ko'payish bo'yicha ham deyarli farq yo'q. O'zimiz ishlatayotgan paxta bilan va BT population in the soil. Paxta yerdagi o'sha zamburug' ko'payishi bo'yicha ham deyarli farq yo'q. So we did some pollen transfer studies, and pollen transfer indicated transferlar joydan joyga ko'chirish bo'yicha ham biz ishlar qildik. Mana diagrammadan ko'rishingiz mumkin. So we eat cotton oil, cotton seed oil. What is the difference between BT and non-BT cotton seed oil, cotton seed protein? Biz masalan paxtadan yog'ini yeymiz-ku. Carbohydrate. Let me translate sir. Yeah. Biz paxtadan chiqqan, urug'idan chiqqan yog'ni yeymiz. Hozir qarshingizda o'sha analiz o'tkazilgan BT cotton va BT cotton bo'lmagan paxtaning moyini ko'rsatilgan. Qarshingizda ko'ryapsiz. Deyarli bunda ham o'zgarish yo'q yoki farq yo'q desak ham bo'ladi. I would like to say that in India, since last 20 years, we are eating cotton seed oil, which is produced from BT cotton. Sizlarga aytadigan bo'lsam, biz Hindistonda oxirgi 20 yillik ichida o'sha BT cottondan chiqqan yog'larni yeyapmiz hozir. And our animals are eating BT cotton seed cake. Bizning hayvonlarimiz o'sha BT cottondan chiqqan o'shani bo'ladi-ku, oziqlanish uchun bo'lgan. I'm very happy to say that Indian dairy industry is one of the largest dairy industry now. Sorry. Dairy industry, livestock industry is one of the largest dairy industry in the world. Hindiston hozirda o'sha sut yetishtirish bo'yicha eng katta zaxira hisoblanadi dunyo bo'yicha. Why? Because you know, seed cake, cotton seed cake availability was more. Juda ham ko'pda hozir. So that because of shuning uchun because of that it has become largest dairy industry. Shuning uchun bu juda ham ko'payapti. I would like to just
how BT cotton prosperity brought to India. Hozir men sizlarga u Hindistonda qanday BT cotton texnologiyasi rivojlanib ketganligini ko'rsatib beraman. In India, there was before 2003, there was 30% drop in the yields, 14% drop in the acreages, 44% drop in the production. Qarshingizda turgan diagrammalardan ko'rishingiz mumkin qanchalik o'sha BT cotton ishlatmasdan oldin Hindistondagi qanchalik paxta ishlab chiqarish produksiyasi past bo'lgan. Uni siz diagrammadan ko'rib bilib olishingiz mumkin. Our people were spraying 10 sprays. More than $100 was spent for that. Spray sepish bo'yicha $100 dan oshiq summa ketgan. Now you can see after introduction of BT cotton, there was 3 times increase in the yield. Shu BT texnologiyasini u Hindistonda yo'lga qo'ygandan keyin mana 3 martaga nisbatan ko'ryapsizmi? Oq BT turibdi. Oq BT o'sha yerda 1990 BT turibdi. O'shandan keyin BT texnologiyasini ular yo'lga qo'ygan, keyin ulardan 3 barobarga ko'paygan. Ko'ryapsiz o'zlaringiz diagramma. 1.5 times more acreage. 1.5% ga ko'paygan. 4 times production. 4 martaga ishlab chiqarish ko'paygan. So this is the huge improvement that we saw due to BT cotton. BT cotton texnologiyasi orqali yuzaga kelgan juda ham katta o'zgarishni biz So our textile production increased, our exports increased. Bizning tekstil ishlab chiqarish ishlarimiz yanada rivojlanib ketdi. So in addition to largest cotton producer, we are largest yarn producer and we are largest textile exporters. Bunga qo'shimcha holda biz nafaqat paxta ishlab chiqaruvchi, balki tekstil sohasida ham yuqori natijalarga erishdik. Because of this technology. Mana shu texnologiya sababli. We can see Dr. Jabardast visited our laboratory, our fields, our all facilities in India. Ushbu rasmni ko'rib turibsiz, Dr. Zabardast akaning tushgan rasmi, u o'zining yangi genini sizlarga ko'rsatmoqda. I am very happy that he has examined everything that we are doing and he was very happy at the end of the day. Men shu narsadan juda ham xursandmanki, biz bu texnologiyani O'zbekistonga olib kelayotganimizda Dr. Zabardast aka buni tekshirib o'zlari ekzamen qildilar. I would like to say that fusion BT cotton, how it implies to the potential of Uzbekistan. O'zbekistonda BT cotton texnologiyasining potensiali yuqori bo'lishidan men umidvorman. As I told you, there is no spray for bollworms. Men sizlarga aytganimdek, ko'sak qurtiga hech qanday spray sepish bo'lmaydi. So how much dollar we save? We save $50 to $100. Qancha dollar ishlatadi desak, $50 dan $100 gektarga sizlar ishlatasizlar hozir spray sepishga. Also we recover losses. That means to say there is 1 to 2 tons more yield. 1 to 2? 1 to 2 tons more yield. Sizlar har bir gektarga 1 tonnadan 2 tonnagacha ko'proq hosil olasizlar. And we can take that as a benefit of $600. Sizlar shunda agar bizni BT texnologiyamizdan foydalansizlar, gektariga $600 dan foyda qilasizlar. We can take average of $500 more income per hectare. Gektariga $500 dan ko'proq foyda keladi degani. That means to say 1 hectare we get more 500 than the present day. Bundan kelib chiqadiki, oldingiga qaraganda $500 ko'proq foyda ko'rasizlar gektariga. Now 1 million hectare is cultivated in Uzbekistan. O'zbekistonda 1 million gektar paxta hududi kultivatsiya qilinadi. So 1 million hectare and each $500 benefit, that means to say cotton produced will be 500 million more. Xullas gektarga hisoblaydigan bo'lsak, 1 million gektarda $500 hisoblaydigan $500 million taxminan $500 million foyda ko'radi O'zbekiston. Now if this $500 million more cotton is converted into textile products, agar biz o'sha $500 million biz tekstilga o'zgartiradigan bo'lsak, that will be $2 billion. Bu $2 milliard degani har yiliga. In addition to that, there is seed cake will be available to livestock industry. Bunga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, paxta zaxirasi ham o'ziga yarasha yaxshi narsaga. So one technology can make this big difference. Bittagina texnologiya mana shunday sizlarga yaxshi anavlarga olib kelishi mumkin, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. In Uzbekistan, boll losses is due to 3 reasons. O'zbekistonda o'sha paxta ko'saklari 3 ta sababga ko'ra yo'qoladi. One is cotton, BT cotton. Bollworms, one is bollworms. Birinchisi BT cotton tufayli. For bollworms, it is BT cotton. Birinchisi BT cotton tufayli. In some area, there is mirid bug. Ba'zi bir joylarda mirid bugs tufayli yo'qoladi. For that, you have to make one spray. Shuning uchun sizlar faqat bir martagina unda spray ishlatasizlar. In some places, wherever water scarcity is there, qayerdaki masalan suv bilan muammo bo'ladigan joylar bo'lsa, there is boll drop.
Bu yerda o'sha ko'rib rasmni ko'rib turganlarda ana tushib ketadi. Nimada? For that Hosil we have ko'sak to tushib make, ketadi. for that we have to make conventional breeding. O'sha paytda biz yaxshi chatishtirishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Bu fiziologik tushishda bo'ladi. I am very happy to say that Nath Bio-genes has done a wonderful solution to physiological dropping. Men o'sha fiziologik tushishga Nath Bio-genes kompaniyasi yordam qilayotgan juda ham xursandman. I will show you in the next slide how we have done it. Keyingi slaydda men sizga qanday qilganimizni ko'rsatib o'taman. So these are the pictures from cotton experiments in Ziauddin. Ushbu rasm Samarqand viloyati Paxtachi tumanidagi Ziyovuddin degan joydan I olingan rasm. wholeheartedly thank government of Uzbekistan for giving permission to make a field trial in Ziauddin. Men O'zbekiston Respublikasining hokimiyatiga Ziyovuddinda ushbu tajribani qilishga ruxsat berganligidan juda ham minnatdorman. We planted 1 month late. Biz bir hafta kech ekdik urug'larni. We planted with a distance between 90 by 30 and 90 by Oradagi 45. masofa 90 santimetrga 30 santimetr va liniyadan liniyaga 90-45 santimetr tashkil etadi. We didn't spray anything to bollworm. Biz hech qanday sprey sepmadik o'sha ko'sak qurtiga qarshi. Boll setting is very good. Hammasi zo'r. And I am finding biologicals and BT cotton makes very big impact in Uzbekistan. O'sha BT cotton texnologiyasi O'zbekistonning paxtasiga juda ham ko'p o'zini ta'sirini ko'rsatadi. This is per plant. We have just recorded per plant number of sympodia and number of bolls. Agar siz o'sha joyga tashrif buyursangiz, mana shunaqa ko'rsatkichlar qo'yib qo'yilgan va ko'rib turishingiz mumkin. You can see very high number of bolls. Juda ham ko'plar, mana orqada rasmni ko'ryapsizlar, har bitta nota juda ham ko'p. Masalan, 100 tagacha ham sanashingiz mumkin. Bitta g'o'zada 100 tagacha ko'sak sanashingiz mumkin. Bu gibrid paxta. So you can see the potential that we are speaking now. Siz mana shu rasmdan bizning ishimiz qanchalik potensialligini ko'rishingiz mumkin. We are going to introduce hybrids Sizlarga and hozir varieties in Uzbekistan. This can be one, this can No, be let another me- one. You can see here synchronous maturity. mana shu rasmlardan ko'rishingiz mumkin. Fusion BT texnologiyasi orqali yaratilgan yangi navlarning rasmlari qarshingizda. Mana Arjun 21 qanday holatda men ko'ryapman. This is express, very quick maturity, express. So this is very for earliness. Bu juda erta pishar nav, ko'ryapsizlar, juda ham o'zining yaxshiligi bilan ko'rinadi. You can see here Mana bu yerda these- ko'rishingiz mumkin. physiological drop. What I spoke is about physiological droppage of flowers. Agar esingizda bo'lsa, men sizlarga fiziologik tushib ketishini gapirdim. Mana qarshingizda qanday. We are breeding for good boll retention. Biz o'sha chatishtirganimizda yaxshi sifatli ko'sak chiqish uchun biz o'zimizni qo'ldan kelgancha harakatimiz qilamiz. This is, you can see every boll is retained. Ko'ryapsizmi? Har bitta ko'sak o'z joyida turibdi, o'rnida turib, tushib ketgani yo'q. It's like chain bearing. Bu degani halqa orqali Zanjir, chatishtirish. zanjir kind of. Zanjir, Yeah, zanjir. Okay. So before I complete, I would like to introduce my company little. Sizga bu o'shani tugatmasimdan oldin o'zini Yeah, Nath yeah, Groupning Satish tarixi haqida Kagliwal gapirib is beraman. Satish Kagliwal is here and Mr. Satish Kagliwal. we as a team are the owners of hybrid seeds, paper, Biz agri-tech, birinchi chemicals. gibrid urug'lar, qog'ozlar, agrotexnologiya, ta'lim, food, o'sha ximikatlar ishlab chiqarganmiz. I would like to tell you that Nath Bio-genes has started one college. So that college is to develop entrepreneurs. Nath School of Business and Technologies. Nath Business va texnologiyasining instituti bor. There are some youngsters. We welcome you to study, come and study in Nath School of Business Technologies. O'zbekistonda Nath Business texnologiyasini maktabini yo'lga qo'ymoqchi. This is our journey, 40 years journey. Bu 40 yillik Nath Groupning o'zini birinchi qanday kelib chiqqanliklari. We work on these crops. Biz like mana shu qarshingizda ko'rinib turgan o'simliklar bilan cotton, ishlaymiz. paddy, BT maize, paxta, jowar, javohi, tomato, okra, chili, gourd, brinjal, etc. Ushbu mana qarshingizda ko'rsatilgan What we very strongly believe is that biotic integrated crop improvement. Dr. Jabardast will definitely endorse me. I was very happy to see his the kind of association mapping. Sir, we would like to use that in our breeding program. Association, that means to say we are very committed to make biotech integrated crop improvement. Biz bitta gap bilan aytadigan bo'lsak, biotexnologiyadagi integratsiya qilishimiz O'zbekiston fermerlari va boshqa o'sha
jamiyatga do'stona yaxshilik va yaxshi rivojlanishni olib keladi. Nath Bio-genes Central Asia, we have established a company here. Biz O'zbekistonda Nath Bio-genes Central Asia kompaniyasini Samarqand viloyati Paxtachi And we tumanida would like to do tashkil the etdik. same thing that we are doing in India. Biz ham Hindistonda nimani qilgan bo'lsak, biz ham shu yerda shuni rivojlantirishga harakat qilamiz. This is our processing plant in India. Bu hozir rasmda siz Nath Bio-genesda o'zlarida qanday This is holatlarni our ko'rishingiz storage and quality Bu facility. bizning skladimiz va uning sifatini ko'rishingiz mumkin. This is a Bu seed testing test o'sha laboratory. urug'larni tekshirish, This is ilmiy our research. tadqiqotlar va rivojlanish. I'm very happy that we have already introduced one technology here, and we are introducing another level of technology. Like in phone, we have 3G, 4G, 5G, like that. We have first generation, second generation, and third generation technologies. Har bitta texnologiyada birinchi avlod, ikkinchi, uchinchi avlod bo'lgandek, biz ham sizlarga o'sha Fusion BT Cotton texnologiyasining birinchi, ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi avlodlarini tanishtirganimdan juda ham xursandman. So we will continue to help in technology development in Uzbekistan. Xullas, biz O'zbekiston Respublikasida mana shu texnologiyaning rivojlanishi uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. A scientist will always get problems. Means a lot of farmers or cotton ecosystem will have a lot of problems. O'zingiz bilganingizdek, har doim o'sha ilmni biladigan ilmiy xodimlar har doim muammolarga duch keladi. Shundan siz bilib olishingiz mumkinki, bu yaxshi. We are committed with the principle that we will continue to work with this principle. Never give up. Bizda bitta prinsip bor. Biz hech qachon qo'yib qo'ymaymiz. Biz har doim harakat qilamiz. Thank you very much for that. Katta rahmat sizlar uchun. In case any questions, I am ready to answer for that. Agar qandaydir savollaringiz bo'lsa, berishingiz mumkin, marhamat. Please. Marhamat. You. Demek doktor, hurmatli doktor, Kulkarni, qiziqarli ma'ruzingiz uchun katta rahmat. Menda ikkita savol bor edi. Okay. Birinchi savolim, o'simlik tubi uch shoxlanishga ega emas, balki biroz tarvaqaylagan. Bu mexanizatsiyalashgan ishlovga va yig'im-terimga xalaqit bermaydim. Talking about the branches of our new BT cotton technologies, cotton branches, is it bad for when we harvest by machines and something stuff like that? We are working on machine picking cotton as well as hand picking cotton. Biz mashinada ham teraveramiz, qo'lda ham teraveramiz. Rahmat. Ikkinchi savolim, Second question. Gibrid urug'lar deyilyapti. Gibrid urug'lar ikkita hirzutum chatishtirib olingan gibrid urug'larmi yoki hirzutum barbadezi? O'rta va ingichka tolalilarni chatishtirib olinganmi? O'zida ikkita tur borda. You got two types of metrid. So can you explain briefly? It is through cross hirzutum barbaden, then hirzutum. Hirzutum. Yeah, you just tell me. Okay, I'll explain. Sir, we are transferring BT gene from one variety to another variety through marker assisted backcross selection. Bize bunu bir navdan ikkinchi navga o'tganmiz edi. Buni BT degani zavodni damla aytdi-yu. Bu bashlashtiring degan nimani o'shani o'tkazganda transfer. Thank you, sir. Please, any other question from young generation? Yeah. Qiziqarli ma'ruza bo'ldi. Mana bu BT cotton'dagi haligi ko'sak qurtini zararlaydigan genni kelib chiqishi qayerdan keldi o'sha? Qayerdan olingan o'sha?
Bacillus. Yeah, Bacillus thuringiensis is a soil bacteria from which there is a crystal protein or a part of that. That Bacillus thuringiensis spray used to be sprayed for bollworms. That means to say this has got an endotoxin protein, and that endotoxin protein is transferred to cotton. That became BT cotton. Kechirasiz, bu yerda ozgina. No, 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 no. To'g'ri. Bu She will Bacillus say. thuringiensis bu to'proqdan olinadigan No, no, nima? no. Bakteriya. Bu to'proqdan olinadigan bakteriya. Qayerdan o'zlari ajratib olgan? Qayerdan? Ha, siz o'ylayapsizki, O'zbekiston to'prog'idan olganmi? Yo'q, qayerdan? Yo, umuman qayerdan olgan? Ha. Kelib chiqishi. Qanday o'zlari Bacillus ajratib? thuringiensis bacteria was get from which? Hello, hello. Wait. He's okay. Sorry, Bacillus thuringiensis bacteria where they found which place or which area? In- This is in- soil. Yes, In it's soil. India, it is found very abundant. Yeah. In India, Bacillus thuringiensis variety Krustaki is available abundant in India. And that protein, that bacteria is probably available here also. What people did is that they earlier cultivated Bacillus thuringiensis in the laboratory, extracted the protein, and used that as a pesticide. Okay? But the scientists thought if we transfer the same gene into cotton, it becomes resistant to bollworm. Dr. Jabardast, you can explain it. Okay. No, wait a minute. Siz gen so'radingiz-da. Ha, o'sha- So'rayotgan sababimiz hozir Amerikani Monsanto kompaniyasi opetini qilgan. Bularda Hindistonda o'zini BT'si bor. Bu fusion degani, ya'ni sintetikga yaqin bir nechta genni ular gibrid qilib oladi. Mana cry genlar bor, cry A bor, cry B bor, cry D bor. Mana Bolgir birda cry A bilan cry D ni kombinatsiyasi ishlatilgan, Bolgir 2 da boshqa kombinatsiya ishlatilgan. Fusionda o'sha genlarni oqsillarni modifikatsiya qilib, modifikatsiya. Demak, Monsantodan bular olyapti. Yo'q, Monsantodan emas, bu o'zinigini. Kelib chiqishi nima? Qaysi nimadan? Kelib chiqishi bakteriyadan olgan. Bakteriyadan klonlab olib turib, modifikatsiya qilib turib, konstruksiya qilib qo'yildi. Ana ikkinchi savolim, narxi qanaqa bo'ladi bu urug'ni narxi? O'sha yoki tolami, o'sha urug'ni narxi necha pul bo'ladi shunda? We are working on that now because this is the first year of our trial. We have got the feedback from a lot of people, and we would like to be inclusive, and we would like to be public-private association, and then we can mutually benefit. We have not yet decided on the cost of the seed. The ministerial level things are getting decided, and we are waiting for the things for that. Narxi yo'q, men tushundim. Shunda o'sha 50-50 dedi bu. O'ylaysiz qanaqa bo'ladi? Mahalliy navlarda qanaqa? Bu Patentlash masalasi nima bo'ladi? patentlangan, siz so'rayotgan narsa biz royalty sifatida ko'riladi. Bu hali muzokaralar bo'ladi. Bu masalan olimlarni emas, bu muzokaralar bor. Shu muzokaralardan kelib chiqib narxga qo'yiladi. Definitely, they will be little costlier than what it is. Oxirgi savol, O'zbekistondan boshqa yana qaysi mamlakatlar bilan ishlayapti? Mana shu soha bo'yicha. What is it? Rahmat. Men javob berib qo'yaman. Bularda
hozir bir nechta davlatlar bilan ishlayapti. Mana Sudanda juda katta plantatsiya qilishdi. SNGda hali kirishgan yo'q. Boshqa davlat Filippin, Bangladesh, Myanmar, Sudan, Myanmar. Rahmat. bir nechta kartasi. Bitta narsa qiziq bo'ldi. Hozir faqat g'o'za haqida gapirildi. G'o'zada ko'sak qurtiga qarshi yaxshi BT texnologiyasi qo'llanildi. Bunda bizga ma'lumki, pomidorda, makajo'xorida birinchi, ikkinchi avlodlari zarar yetkazadi. Ularga ham shu texnologiyani qo'llasa bo'ladimi? Ularning taqdiri nima bo'ladi? No, only in cotton, GMO or BT cotton technology is there. Other than that, no other crop we are doing. It's only in cotton. We are doing in maize, but we hold upon, because if we show the success of cotton first, then we can bring other things based on the consumer needs. We are a company. We'd like to see how it benefits consumer. Based on that only we will introduce. Now, cotton is suffering because of bollworms. So this is the first one that we would like to feel to introduce. Technically, it is possible in every crop. I would like to explain you. We have done a rice transgenic with Rubisco promoter. Rubisco promoter means that promoter expresses only when the green tissue is there, only green tissue. That means to say, in plant the gene is there, in grains it will not be there, in the rice grain it will not be there. So we have got different promoters, we have got knockdown technologies, we have got glyphosate tolerant technologies, etc. But here in Uzbekistan, when we do a feasibility study, BT cotton was the first technology to be introduced that Mr. Satish thought, so we are bringing that first actually. Please, please, give a mic. Hello, ma'am. Mic. Can you elaborate on the process of combining the domain of the protein? This is a cloned gene. When they clone different genes and they put it in front of a CAM35S promoter and Gus marker and NPT2 marker, that gene cassette was transferred to Agrobacterium tumefaciens. Then through Agrobacterium tumefaciens, there are two methods. One is apical culture system, another is shooting. So we use a gunshot system and we developed it. Our transformation is genotype independent. Here you can see the Dr. Jabardast laboratory transfer it to cocker. Then from cocker that gets transferred into different genotypes. But we have some capabilities wherein if we want to transfer in Roanoke, if you want to transfer in Porlock, we can transfer it directly. Okay, thank you. Thank you. Yeah, hello, ma'am. That's important. Спасибо большое за доклад. Я хотела спросить, Thank you. а вот в этой совместной работе будут какие-то, ну, как бы обучение этой технологии наших коллег? Я имею в виду вот перенос. Yes. Перенос этого гена и так далее. What is that? Выделение. Okay. I'm very happy. I know Madam's father was a cotton research director, and he was also a friend of my teacher, actually, Dr. Kadapa. And on the other day, I met her, sir, and I was so happy because my first teacher in cotton was Dr. Kadapa, who was a PhD from here in Tashkent, actually. So I feel so happy when she showed her father's pictures. Madam, you know, in the Nath group, there is last company which was for education. Education
technology transfer, technology education is our goal. Number one. Number two, alone we can't do. Alone Nath Bio-genes can't do all the jobs. We need stakeholders. You are our stakeholder. Cotton Research Institute is a stakeholder. Genomika Institute is a stakeholder. Farmers are stakeholders. The clusters are stakeholders. Seed companies are stakeholders. Textile fabric makers are our stakeholders. This meeting is for all the stakeholders. How can we take this technology to the farmers very effectively? How can we make this, take this technology safely and nicely to the farmers, wherein he will enjoy the profit, wherein the country gets benefited, wherein the economy is improved. So Nath Bio-genes alone can't do everything. We require your support. We require Dr. Jabardast, Genomika Institute support. We require cluster support. We require everybody, entomologists, pathologists, everybody we need. We have to sit down. We are talking to the people. And how do we make it? And we can't work. You will not work, and I will not work without profits. We should all get better profits. You should get some money. He should get some money. He should get some money, and I should get some money, so that whatever benefit we are getting out of it is shared to the whole scientific community. And I was discussing with Satish Ji today morning. I'll tell you, madam, I think this is one of the best model that he can give it to Uzbekistan. I am very happy because when he told me in the morning that, okay, this is how we will do it. This is how Genomika Institute, this is how Cotton Research Institute. You know, there are extension workers, there are workers in the field, there are Hawkins who will be working in the cotton production area. There are a lot of cluster people. Everybody should get benefit out of it. And he has got a fantastic plan. He's going to speak to the people. And why should not we all become millionaires? We all. Okay. Thank you very much for that. Thank you. Okay. Hey, take that, please. Окей, sorry. Было показано, что там обучение. Конечно, говорит, я очень рад. И когда мы приехали, говорит, вчера мы были там, без вас, это командная работа. Говорит, мы должны обучить. И каждый из нас должен иметь какой-то прибыль, говорит. Раз вы заинтересованы, мы все заинтересованы где-то заработать. И у нас каждый должен иметь, говорит, свой прибыль, например. И поэтому, говорит, обучение в первую очередь, говорит, мы должны. У нас, говорит, там вчера мы были в этом в районе, на Воинской области, да? Там были фермеры, там были хозяева там, кластеров. Сегодня, говорит, я вижу ученых или молодых ученых, или там студентов. Это говорит о том, что мы должны это работать вместе. Одним, вот только мы эту проблему не можем решить. И ваш, говорит, как его, министр тоже сказал, и наш, говорит, Сатыш тоже. Первая задача – обучить местных кадров. И каждый должно быть заинтересован. Чтобы заинтересован быть, инкам, то есть это прибыль должен быть у всех. Не только у вас или ученых, у фермеров должно быть. Даже вот мы будем обучать фермеров даже к этому делу. Должны. То, что вы вчера девушка сказала, что будет ли привлечены там наших ученых. Без вас они не будут делать. И, уже, как сказал, работа такая уже, это будет вместе работать. Выполнена работа. И я надеюсь, что вы, вот это, я очень рад, что я приехал из Казахстана, но я видел ваших энергию ваших молодых и заинтересованных, вашего и министра даже. Вчера было очень много фермеров, они вопросы задавали. Такие вопросы задавали, которые ученые не могут задавать. Это для меня было приятно слышать, потому что все заинтересованы. То, что мы сказали, что БТ-котом, да, бояться не надо. Потому что вы сами знаете, да? Вот этот телефон насколько вредно, да? Вы все знаете, да, вредно? Но мы пользуемся, правильно? Это вопрос деления времени. Все. И сейчас, если мы вдруг закроемся, например, скажем, нет, нам не нужен БТ-котом, будем сидеть, мы отстаем. Если мы, это не говорит о том, что если мы стоим на одном месте, мы стоим. Нет, мы отстаем, потому что жизнь идет вперед. Все развивается, правильно? Доктор. Поэтому
Да, поэтому биотехнология, это будущее за биотехнологией. То, что вы сейчас сказали, там можно на другие культуры, да, можно. Это другие культуры тоже в будущем будет, потому что они хотели видеть только первый результат по хлопководству. После получения хлопководства, они будут, если вы будете заинтересованы, они будут вам предоставлять другие гены. Спасибо. I will tell, sir, 1 minute. Madam, for this, we need to have a national referral laboratory, seed testing laboratories, technology auditing teams, all that we have to put in place so that, everybody will be properly using the technologies. So all this we have to create, national referral laboratories. We need to have Samarkand seed testing laboratory, Novaiti seed testing laboratory, Sardaria seed testing laboratory, so that the best quality of the seed. Then we have to have a delinting facilities everywhere. It is a big setup. We would like to do it with the help of the government, and we will do it best. Но для того, чтобы добиться успеха, мы должны, например, иметь лаборатории. На лаборатории не только в центре, в каждой области, на местах должны быть лаборатории. И получая результаты этих лабораторий, мы быстро добьемся. Но для этого мы на сегодняшний день получаем поддержку министерства, ваших руководителей. Мы с удовольствием это будем делать. Thank you very much. I would like to finally, before we close, I would like to finally invite, please. Kecha biza Paxtachi tumaniga borib, fermer, ya'ni Shavkat Mirziyoyev fermer xo'jaligida bo'ldik. Shavkat aka mendan iltimos qildilar, o'zlari kela olmadilar, o'zi bu programmada bor edi kelishlari. Bu yerda ikki og'iz gap. Birinchi narsa, mana 6 ta nav ekilgan bu yerda. Men Shavkat akaning nomidan aytaman. 6 ta nav ekilgan. Bu yerda men olimlar ham o'tiribdi paxtachilikda. Hamma nav ham tushgani yo'q. Ya'ni to'g'rog'ini aytadigan bo'lsak, 4 ta nav, 2 ta gibrid. 4 ta nav, 2 ta gibrid. Hamma nav ham tushgani yo'q. Buni o'zi biz muhokama qilganimizda birinchi qadam tekshirib olaylik oldin. Bizning iqlimimizga to'g'ri keladimi, to'g'ri kelmaydimi? Birinchi qadam qo'yildi, ekildi o'sha yerda. O'zi dalaga borganda ko'rasizlar, erta pisharlari ham bor. Bizning iqlimimizga sal tushgani bor, tushmagani bor. Ikkinchi narsa, Shavkat aka aytdilar, demak, kech ekildi. Bir oy kech. Hozir bu yerda periodda ozgina xato ketib qoldi, bir haftada. Bir oy kech ekilgan, shuning uchun sal kechikish bor. Buni sabablari biz karantindan to o'tkazib urug'i aniq qilgunimizcha zadержка bo'lib qoldi, shuning uchun sal kechikib ekildi. Ikkinchisi agrotexnologiya bo'yicha paxta o'zlari aytdilar, paxta shunaqa ekanki, endi govdali paxtalar agrotexnologiyani qilishga sharoit bo'lmadi, sababi kichik joy, o'ralgan joy, traktor kirib chiqishi muammo bo'ldi. 90likka ekilgan, shuning uchun bu yerda o'sha ekiladigan bo'lsa agrotexnologiyani to'g'ri podbirat qilish kerak. O'zi maqsadimiz, biz boshidan beri mana vazirimiz переговор olib borayotgan bo'lsa, maqsadimiz O'zbekistonda kompaniya mana hozir ochildi, Nath Bio-genes Central Asia. Mana shu kompaniya O'zbekistonda urug' chiqazadi. Biz urug'i unaqa chet eldan vagonlab urug' olib keladigan anaqamiz yo'q. Mana shu kompaniya o'zimizning sharoitda mana hozir 4 ta nav va 2 ta gibrid ekilgan bo'lsa, tanlab olinib turib, qaysi bir kombinatsiya yaxshi ketishini aniq turib, birinchidan shu, ikkinchidan bizni o'zimizning navlarga o'tkazdi. Endi ilmiy jihatdan qaraydigan bo'lsak, mana bu yerda olimlarimiz o'tiribdi. Men sizlarga tushuntiraman. Bizda biologik kurash bor. O'zbekistonda integrированный sxema qilingan, demak biologik kurash asosiy bizda o'sha erta bahordan biolaboratoriyalardan foydali bo'lgan hasharotlar
o'sha oltin ko'z, keyin ko'sak qurtib ko'ringanda brakellar qo'yiladi. Bu texnologiyani afzalligi o'simlikka unib chiqqandan bu o'sha gen ishlashni boshlaydi, oqsil chiqaza boshlaydi. Birinchi uchgan kapalak, kam miqdorda uchgan kapalak tuxum qo'yganda ana o'sha tuxumdan chiqqan qurtlarni to'xtata boshlaydi. Bu nima beradi? Ertaroq iqlim har xil kela boshlaydi. Ba'zida ertaroq chiqadi, ba'zida sal kechroq chiqadi. Bu mana o'sha biolaboratoriyalar sinchkovlik bilan qaramay turgan paytda ko'p holatlarda mashq holat kuzatilyapti, ko'payib ketib qoladi. Mana shu ko'payib ketishni to'xtatadi. Ya'ni boshlang'ich birinchi uchishdayoq, kapalak birinchi uchishdayoq to'xtata boshlaydi. O'shani hisobiga effekt juda ham katta. Ya'ni geometrik progressda qurt ko'paya olmaydi. Geometrik progress. Ikkinchi afzalligi qurtni sonini kamaytirish natijasida qurt soni keyingi yillari tabiiy ravishda qurt o'sha ko'sak qurtini kapalaklari kamaya boshlaydi. Buni qanaqa texnologiya qilish kerak? Achagovoy zonalar bor O'zbekistonda. Va Farg'onada ko'sak qurti bo'yicha achagovoy zonalar bor. Toshkent viloyatida bor. Hozirgi oxirgi paytlarda boshqa viloyatlarda ham paydo bo'la boshladi. Mana shu achagovoy zonalarga biza ekib turib, bir 2 yil, 3 yil ekadigan bo'lsak, biz qurtni konsentratsiyasini kamaytirib beramiz. Qurt yo'q bo'lmaydi, u boshqa ekin turlariga o'ta boshlaydi. O'zi yovvoyi o'sib turgan anaqasiga asl joyiga qayta boshlaydi. Biz uni oziqasini chegaralab qo'yamiz. Mana shuni hisobiga bu texnologiya shuncha yildan beri chet ellarda ancha yaxshi rivojlanib kelyapti. Shunga e'tibor berishingizni so'rayman. Endi tarjimada ancha xatoliklar ketib qoldi, uzr so'raymiz. Sabab bu yerda ilmiy terminologiya bor. Bizni tarjimonimiz ilmiy terminologiyani sal adashtirib yubordilar. O'shaning uchun men sal tushuntirib ketay. Mana bargida bo'lgan paytda, gulida, bargida qurt kapalak qo'yib kelib, ana o'sha yerda o'zi yosh anaqalardan oziqlanish boshlanadi kapalakda. Qurt qo'yganda, qurt chiqqandan keyin bargi yegan paytda uni ovqat hazm qilish trakti deymiz, o'sha ichaklarga o'tadi. Ana o'sha ichaklarda toksin bor, endotoksin, bu BT, Bacillus thuringiensis endotoksini deyiladi. O'sha endotoksin ichaklarni kasallantiradi, to'xtatib qo'yadi uni hazm qilish va natijada qurtimiz kasallanadi. U hozir e'tibordilar, bug'ib tomonidan bo'lgan anaqa emas, sal terminologiyani to'g'ri tushuntiraylik. Olimlarimiz o'tiribdi, ichak kasallanish natijasida qurt o'zini hayotini to'xtata boshlaydi, to'xtatish natijasida o'lib qoladi. Shuning uchun yosh qurtchalar paydo bo'lganda-yoq to'xtaydi proses. O'sha 1 yoshli, 2 yoshli, 3 yoshli deymiz, u stadiyalarga, keyingi stadiyalarga o'tmaydi. Shuning uchun bu texnologiyani afzalligi shunda. Endi ancha oldin kirsa bo'lardi texnologiya, lekin mana ko'p tushunmovchiliklar bo'ldi. Doktor Kulkarni batafsil sizlarga turli hayvonlarda sinovlarni o'tganini aytib berdi. Biz hozirgi kunda Kartagen protokolga qo'l qo'yganmiz. Kartagen protokoli bo'yicha qonun chiqqan 19-yil. Endi biz normativ hujjatimiz bor. Normativ hujjatda shunaqa narsaki, ya'ni ikkita yo'li bor. Yo o'zimizning ichki qonunlarimizni ishlab chiqarishimiz mumkin. Bu xalqaro anaqada shunaqa qilingan. Lekin ikkinchi yo'li shu asos sifatida shu qonunlarni, xalqaro qonunlarni qo'llashimiz mumkin. Bu yerda bitta narsasiga e'tibor beringlar. O'zbekiston o'zi mustaqil bioxavfsizligini o'tkazadi.
Bu sal tushuntirib beray sizlarga. Bioxavfsizligini o'tkazadi. Demak, bu proseslar boshlangan hozir. Koordinatsion sentrga kelib tushgan. Nath Bio-genes kompaniyasi zaявka bergan. Hujjatlarni taqdim etilgan. 300 varaqlik polniy dokumentatsiya qilib bergan bular bioxavfsizlik. Endi hozir bizda proses bo'lyapti. Olimlarimiz o'rganib chiqadi bioxavfsizligini. Chunki har bir davlatda huquqi bor. Xohlasa o'sha bioxavfsizlikni qabul qiladi. Xohlasa o'zi mustaqil o'tishi mumkin. Sabab nima? Men sizlarga tushuntirib beray. Bizda paxta yog'i ishlatiladi. Oziq-ovqatda ishlatiladi. Shuning uchun mustaqil o'zimiz bioxavfsizligini ham o'tkazamiz, xudo xolasa. Lekin bular prezentatsiyada ko'rsatib berdilar. Mana bioxavfsizlikni o'tkazishgan hammasi ishonarli natijalar bilan aniqlangan. Hozir ekspertlarga taqdim etiladi, bioxavfsizligi o'rganib chiqilib. Bu o'zi tartib bor. GMO bo'yicha tartib bor. Xalqaro o'sha Kartaken protokolda qo'l qo'yilgan. O'sha tartib bo'yicha ish tutiladi. Endi biz nimaga hamkorlik qilyapmiz? Men kecha fermerlarga ham tushuntirdim. Любой transport texnologiyani birdaniga olib kirib fermer qo'liga tutqazadigan bo'lsa, u uzoqqa davom etmaydi. Sababi mana bizning klimatimiz boshqa, bizning qonunlarimiz boshqa, bizning tartiblarimiz boshqa. Shuning uchun ilmiy hamkorlik sifatida, ya'ni ilmiy yondosh, prezidentimiz aytganlaridek ilmiy yondoshib, mana shu texnologiyani tatbiq etadigan bo'lsak, mana ko'sak qurti da ancha biz biologik yo'l bilan, bu biologik yo'lga kiradi, chunki o'simlik o'zi immunitet hosil qildi. Bu ximiya emas, ko'plar tushunmayapti. Bu toksin, bu ximiya, dori sepish, bu hammasi boshqa narsa, bu biologik texnologiyaga kiradi. Biologik yo'l bilan biz ko'sak qurti bilan kurashishimiz mumkin. Shuning uchun bu texnologiyani mana bizning markazimiz ilmiy hamkorlik sifatida olinyapti. Boya savol ko'tarildi. Biza dalshiyani hamkorlik qilamiz. Hozir markazimizda boshqa masalalarda ham bu kompaniya bilan hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Sababi nimaga Nath Bio-genes olinganini sababi mana Hindistonda eng lider kompaniyalardan bittasi va bularni praktikasi bor, chet el bilan ishlash. Hindistonda ko'p BT paxta ekayotgan kompaniyalar. Bular birinchilar qatorida chet el davlatlariga texnologiyani transfer qilib turib, chet elda ishlash stajiga ega. Mana bir nechta davlat degani, mana Sudanda ko'rsatdilar rasmda. Juda yaxshi Sudanda ham hosildorlikni birdaniga ko'tara olishgan. Shuning uchun biz mana shu kompaniyani tanlab olganimiz sababi shu. Savollar bo'lsa marhamat. Assalomu alaykum. Tadbir ishtirokchilari, men o'zim demaganlarga Zabardast aka, hozir bizdagi fermerlar uchun umuman qishloq xo'jaligi sohasida ishlayotgani uchun juda bizlar uchun aktual. Sababi bu yilgi anaqada ham hosil yilida ham shunaqa bo'lyaptiki, biz paxtamizda shu ko'sak qurtini talofati tufayli qariyb 30% gacha hosilimiz yo'qotyapmiz. Abrabatsi davrida 55-60 sentner oladigan paxta maydonlarimiz 35-40 beryapti. Shuning uchun bu juda biz uchun qancha mablag' yo'qotayotganimiz o'zimizga ma'lum. Endi bu tezroq amalga oshishi biz uchun juda zarur. Lekin meni savolim boshqa edi, taktikka o'xshagan savol. Sababi bizda demak umuman dala ishlarida, ya'ni begona o'tdan tozalash bo'yicha yildan yilga endi Toshkent viloyatidagi fermer bo'lganim uchun muammo bo'lyapti, ishchi kuchi muammosi. Hindistonda ham, bizda ham yaxshi edi, oldingi ishchi kuchi muammosi ularda ham deyarli yo'q. Lekin mana bu texnologiya endi aslida bizlar uchun juda yangi bo'lgani bilan boshqa davlatlarda qariyb 20-25 yildan beri ishlatilsa kerak. Men bilishimcha Amerikada
GMO'ni glifosatga chidamli anaqa paxta urug'lari, paxta navlari yaratiladi. Buni hozirgi bu bo'yicha qanday bo'lyapti ishlar? Yoki shu BT bilan uni ikkitasini birgalikda olib borsak yaxshi bo'larmidi? Nega desangiz, mana oxirgi yillarda O'zbekistonda iqtisodiy rivojlanish juda yaxshiligi sababli, ishchi o'rinlar boshqa yaratilganligi sababli qishloq xo'jaligidan chiqib ketayotganlar ko'pda bu. Buni tan olishimiz kerak. Kelajakda shunday bo'ladiki, biz qo'l kuchi bilan olamiz degan. Toshkent viloyati boshqa viloyatlarga qaraganda juda o'tga moyil bo'lgan viloyat bo'lganligi uchun bu bo'yicha ham Rahmat. Savolingiz uchun, taklif uchun ham bu masalada biz bir necha yil oldin ish boshlaganmiz. Hozirgi kunda markazimizda gerbitsid устойчивый liniya olindi. Bargen deydi, o'sha glikofosfatga chidam bargeni qo'yilgan, o'sha o'simligimiz o'sib turibdi. Endi buni hozir BT bilan birgalikda qilsa ham bo'ladi, konstruksiyaga o'shani qo'yib yuborsak ham bo'ladi. Buni bu bo'yicha hozir ishlar olib boryapmiz. Umuman biz qanaqa biz O'zbekiston shunday aqlli bir taktika qilyapmizki, masalan bu transfer texnologiyada o'zimiz ham modifikatsiya qilib turib, yangi bir anaqani ochib beramiz. Hozir BT bilan glikofosfatni kombinatsion, ya'ni qo'shib turib qilish. To'g'ri masala, o't masalasi yildan yilga oshib boryapti. Muammo shundaki, endi agrotexnologik yo'l bilan ham harakat qilinyapti. Mana chimqiqlarni qo'yib turib haydash bilan, lekin bu ham ko'p 100% natijani bermaydi. O'shaning uchun gerbitsidni ishlatsangiz, paxtani vegetativ davrida ishlatadigan bo'lsangiz, paxtada to'xtash bo'lib qoladi. Biz o'zimiz praktikada ko'rdik. Paxtalarimiz to'xtab qoldi. Bir 15-20 kunga zadержка bo'la boshladi. Bo'yi past bo'lib qoladi. O'shaning uchun mana bu genotipni biz olib bo'ldik, yaqinda navlarimizga o'tkazamiz, buni tezlashtirish bo'yicha ish olib boryapmiz. Shuning uchun bu yo'nalishda agarda BT bilan kombinировать qiladigan bo'lsak, unda ishimizning effekti 2 barobarga oshadi, ham o'sha qurti, ham o'tdan qutulishimiz mumkin. Marhamat, savollar bo'lsa, marhamat. Gapirib o'tildi, lekin biz ko'rdik, mana bir ko'rdik. O'sha paxtadan tashqari yana juda ko'p zararlangan, masalan, beda qandalasi va boshqa zararli hasharotlar, masalan, qora shira muammosi. Ana o'shalarga BT texnologiyasining ta'siri o'rganilganmi? Boshqa, demak, paxtani zararlaydigan zararli hasharotlarga nisbatan tomonlari va foydali, masalan, hasharotlariga nisbatan ta'siri. Rahmat savolingiz uchun. Dokladchimiz agar vnimatlni e'tibor bilan eshitgan bo'lsangiz, buni ta'kidlab o'tib ketdilar. Birinchi, ikkinchisidan boshlaylik. Foydali hasharotlarga ta'siri yo'q. Foydali hasharotlar. Mana umuman o'zi zarar kunandalar bilan ishlash qiyin. Qaysi ma'noda? Men hozir sizga tushuntirib beraman. Mana hasharotlarning tipi har xilda. Ularni so'ruvchisi bor, kemiruvchisi bor. Undan tashqari ularni vegetatsiya davrida mana qurtga aylanish, g'umaga aylanish stadiyalari. O'shanga qarab turib hasharotlar har xil bo'ladi. Masalan, o'rgimchik kana shirada bularda qurt bo'lmaydi. Bular tuxum qo'yadi, tuxumidan yangi hasharot chiqa boshlaydi. Bu texnologiya qurtga o'tganda ta'siri bo'ladi. Men sezgan bo'lsangiz, men detalni tushuntirdim. O'sha bariga yeganda, qurt bariga yeganda ichagiga o'tib, ichagida to'xtata boshlaydi. Kasallana boshlaydi, hasharotimiz, qurtimiz kasallana boshlaydi. Endi o'rgimchik kana tripsga buni ta'siri yo'q. Buni to'g'risini aytish kerak.
unga boshqacha texnologiya qilishgan. Endi agarda bularni genotipini ishlatadigan bo'lsak, mana biz F1 texnologiyasiga gibridga o'tadigan bo'lsak, bularda tabiiy genlar, tabiiy seleksion yo'l bilan tripsga shiraga chidamli nav yaratib olgan oldin. Tushundingizmi? O'shanga bitini o'tkazgan. O'shaning uchun bularda effekt traynoy. Endi bizda ham hozir ishlar olib borilyapti bu yo'nalishda. Tabiiy genofonddan qidirib, o'sha tripsga, shiraga chidamli genotiplar tanlab olinib turib, buni seleksion yo'l bilan o'tkazishimiz mumkin, aniqlashimiz mumkin. Lekin unga ancha vaqt kerak. Shuning uchun hasharotlar bilan kurashishda o'sha qurtga aylanadigan fazasida bu bitini effekti katta. Bu yerda trips, shira, qandalaga buni ta'siri yo'q. Savollar bo'lsa marhamat. Rahmat. Yana bitta narsa men esimdan chiqdi. Mana endi ko'pchilik borgan yo'q, o'zi taklif qilinganda, o'z programmamiz kecha seminar o'tkazib, bugun paxtachida bo'lishimiz kerak edi. Afsuski bizda programma sal o'zgardi. O'shaning uchun dalaga borgan yil hozir Nath Bio-genes kompaniyasi hali vaqt bor, hali terimgacha vaqt bor. Nath Bio-genes kompaniyasi taklif qilyapti, sizlarni dalaga borib o'zingizlar ko'rishinglarni. Bundan tashqari e'tiborli bo'lgan narsa yana bitta jihati, mana bu yil juda qattiq issiq bo'ldi. Biza o'sha yozda mana Shuhrat aka bordik, 60 gradus bo'lgan paytda o'sha dalaga kirdik. Bularni paxtasi ishlayapti. Bularda bitta yana effekt tarafda, ya'ni hot stress deydi. Issiqqa chidamli. Shuning uchun mana kecha Shavkat aka aytdilar, o'sha agrotexnologiyada suv quyishga ham vaqt bo'lmay qoldi. Shunaqa kichik zonada, o'zi katta dalada ishlay yurganlar, mana Shuhrat aka bilasiz, kichik anaqaga hech ko'nika olmaydi, chunki отдельный joyga qilingan. Shuning uchun sug'orishda ham to'liq sug'orish bo'la olmay qoldi. Lekin mana dalaga kirsangiz, tashash yo'q. Mana bizda xalq tilida aytadi, svarka bo'lib qolibdi deydi. Mana ozgina tushuntirib ketaman. Svarka nima degani? Svarka o'sha yarim selda gullash paytida qotib qoladi. Kuyib qoladi. Keyin ma'lum vaqt o'tgandan keyin qarasangiz, hamma yoqda xuddi haliga tochni svarka urgandek bo'lib qoladi. Buni dehqonlarimiz shuning uchun svarka deb aytishadi. Ilmiy yondashadigan bo'lsak, ya'ni gul tashash yo'q. Shuning uchun bu yerda rasmlarda ko'rsangiz, 75 ta, 80 ta, 100 ga yaqin ko'sa. Nabor juda ham yaxshi olgan. Bu yerda ham mana ko'sak qurti yo'q. Ko'sak qurti asosiy hosilda biologik yo'l bilan yo'q qiladigan bu ko'sak qurti. Chunki ayni o'sha gullagan fazasida kelib boshlaydi. Ikkinchi tarafda mana issiqqa chidamli. Bularda o'sha qaysi bir navlari o'sha ko'rsatilgan. Tripsga ham chidamli, o'rgimchakaniga ham. Bular genetik o'tkazib olgan. Shuning uchun dalaga kirganingizda hosilni shundoq ko'rasiz. Endi bitta kamchiligi ko'sak ko'p, faqat sal kechroq ekilgan paxta. Shuning uchun ochilishda sal kechikish bo'lyapti. Lekin ichida ikkita liniyasi ochilishi yaxshi, tepasigacha ochildi. Ko'rganimizda demak
chikkanka qilinmagan, bizda asosan chikkanka qilinadi. Bu o'sha balkim tajriba uchastkasida chikkanka qilinganligi paxtani holati bo'yicha bir qandaydir fikr bera olasizmi? Albatta, kecha bu masala ko'tarildi. Men endi sal Shavkat akaning nomidan gapiryapman. Shavkat aka aytdilar, bu chekkanka qilinmadi. Agarda buni agrotexnologiyasini bizni agrotexnologiya o'tkazadigan bo'lsak, chekkanka qilib turib, vaqtida ertaroq ekib, ana qilsak, bemalol eksa bo'ladi. Kultivatsiyada ham bizda o'ta bularni Hindistonning agrotexnologiyasi qo'llanilgan. Shuning uchun agarda biz ilmiy yondoshimiz shu bo'ladiki, olimlarimiz, agrotexnologlarimiz mana shu agrotexnologiyasini to'g'ri tanlab berish. Ana o'shanda effektni ko'proq ko'rishimiz mumkin. Keyin boya aytdingizki, issiqlikka, stress holatga chidamliligi bu o'sha bitini qo'llaganligini hisobigami yo o'zi navi shunaqa qilyapti? Bu Hindiston navlarida, Hindistonda issiq ko'p bo'ladi. Shuning uchun ularda seleksiyasida o'sha issiqqa chidamligi bor. Bu navi o'zini shunaqa qilyapti. Ha, navi o'zini. Endi bitta anaqam bor edi, mana kim agar eshitgan bo'lsa, Alabama shtatida 73-yil ko'sak qurtini kapalagiga haykal qo'yishdi. Sababi 41-43-yillarda, 44-yilda 4 yil davomida juda ko'sak qurti zarar keltirib, paxtani yaxshi hosil ola olmay, fermerlar kasodga uchraganda, keyin hammasi chorvachilikka o'tib ketdi. Buni hisobiga keyin ko'sak qurtini kapalagiga haykal qo'ydi. Endi bizga ham shu ko'sak qurtini kapalagiga barcha haykal qo'yadigan davr keldi. Sababi biti kirib kelsa, bizga ham o'sha Alabama shtatida fermerlarga o'sha boyib ketsa, ham Nurafshondagi haykal qo'yamiz. Yo'q, albatta, umuman BT texnologiyasi men xalqaro anaqada necha yildan beri kuzatib kelyapman. Mana BTni ishlatgan Avstraliyani oladigan bo'lsak, statistikasini qarab tursak, birdaniga hosildorlik oshgan. BTni ishlatgan mana Hindistonda boya sifrlarda ko'rsatildi, 3 barobarga hosildorlik oshgan. 3 barobar. Biz 20% ga oshirish qandayki 3 barobarga oshirish qanday? Mana hozir Afrikaga kirib boryapti. Afrikada ham shu statistika ko'rsatilyapti. Hosildorlik oshib boryapti. To'g'ri, bu yerda abiyatik stresslarga ham chidamlilik muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun umuman bizning paxtachiligimizda hozir olimlarimizga men boya prezentatsiyada aytib ketdim, nimaga e'tibor berishimiz kerak. Bizda hozir nafaqat abiyatik stressga ham juda katta e'tibor berishimiz kerak. Sababi mana oxirgi 3 yildagi issiq bizni ko'rsatib berdiki, ko'p navlarimizda juda ko'p gul to'kib tashadi, даже ko'sakgacha to'kib tashadi. Bundan tashqari, issiqdan tashqari suv muammosi, mana suv yildan yilga kamayib boryapti. Prognoz bor, olimlar bergan prognoz, mening prognozim emas. Yana 20 yil suv kamayib boradi. Suv kamayib boraveradi. Shuning uchun cho'llanish protsessi juda katta ketyapti. Agarda biz uyg'onib vaqtida hozir agrotexnologiyani, suv tejash texnologiyani hammasini jamlab ishlamasak, paxtachiligimiz umuman chiqib ketib qolishi mumkin. Savollar bo'lmasa, menimcha yetarli bo'ldi. Men 2 marta suhbat qilishim sababi Shavkat aka iltimos qildilar kecha. Men nomidan ham gapirasiz deb, shuning uchun programmada yozilgandi. Rahmat sizlarga. Avvalambor hammaga rahmat. Men paxtachilik kengashi a'zolari, fermerlar, klasterlardan kelgan agronomlar. Hozir ruxsat bersalar 20 minut kofe breykimiz bor. Undan keyin paxtachilik kengashini keyingi yig'ilishni davom ettiramiz. Rahmat hammaga. Zoomdagilar ham chiqib ketmasligini so'raymiz. Rahmat. Gapiring. 3 minut ekan, hozir yana. Just a minute. We have a representative from Kazakhstan here who has come to know that our BT cotton, he will speak about 2 minutes. Yesterday's his experience. Sir, everybody is waiting for coffee break. 2 minutes, please. Assalomu alaykum. Hurmatli dehqonlar, do'stlar.
kecha men bordim, ko'rdim. Juda ham xursand bo'ldim. Boyagi shu yerda bergan savollarni asosida bir ikki marotaba Zabardast akani nimasiga ozgina to'ldirib ketay. Boya siz aytdingiz, bu yerda boyagi aytgan zarar ko'randalarning bir nechta turlari bor, so'ruvchilar bor dedi. O'sha so'ruvchilarni domla aytdiki, biz kelajakda biologik metod bilan ishlashimiz mumkin deb. Bu mumkin. Biz Qozog'istonda masalan g'alla bo'yicha ishlaganimizda g'allani nima deydi? Sizlar agar bilgan, ko'rgan bo'lsalaringiz, yaproqning tepasida oppoq unchudring shaklda bir nima bo'ladi. Bu kasallikka chidam yang'irayotganda u suv turmaydi, o'tib ketadi. Значит, kasallik. Endi g'alla paxta bo'yicha aytadigan bo'lsa, paxtani опушенный deydi-ku, ustida nimalar bo'ladi. Ular ham nimani so'rishiga o'zini nimasini, o'shaning uchun ko'p опушенный paxtalarga u kelmaydi. Uni endi sizlarda boya aytgandek 19 mingta kolleksiyasi bor dedi, o'shaning uchun topib olish mumkin. Endi BT masalasiga keladigan bo'lsak, bu bittagina masala. Bu yerda o'zlaringiz bilasizlar, bugungi kungacha fermerlarning eng zarar ko'rgani domla aytdiki 70% gacha deb. Men aytardim 100% gacha ko'sak qurtidan zarar ko'rishimiz mumkin. Endi bu vaqtgacha bizlarni biologik taslida kurash kelganmiz. Uni ham aytdi, bu человеческий faktor dedi, odamiy faktor. Bir kun ikki kunga siz ko'rmay qolsangiz, boya aytgan labushkaga tushgan ko'sak qurtini kapalagini sanashni bilmay qolsangiz, ili bir vaqtingiz bo'lmay qolsa, siz o'tkazib qo'yasiz. Lekin bu yerda bitta ko'tinda bu o'zida bo'ladi. O'shaning uchun boya aytganda birinchi kundan boyaga urib qo'yganda u ta'sir etmaydi. Shu nima kemirishni boshlaganda o'shanda ta'sir qiladi, ichini o'tkazadi. Bu narsani bizlar bilasizlar, biologik metod bilan integrated pest management deydi. Integrated yo'llarni qabul qilganimizda biologik metod bilan avant bo'lmasa karagan degan ikkita pestitsidni qo'llanamiz. Nimagaki ular boyaga avant ham pestitsid, karagan ham o'simlikning ustiga sepgan paytingizda mikro plyonka hosil qiladi-da, 24 kun ichida u shuni nima qiladi? Nima deydi? Yapilib turadi. Kelib boyaga aytgan qurtimiz kelib mana uni chaqqan paytda, tishlagan paytda besosni nervlar o'sha ishlamaydi, qurt yuraveradi, lekin o'lmasa ham nimasi ta'siri bo'lmaydi. O'shaning uchun bizlarda faqat bu yerda ko'sak qurtini qarsiga ishlaydigan bo'lsa, bizlarda kartoshkada, olma bog'larda ham ishlatadi bu avantlarni. Endi bu yerda yana nima aytish mumkin? Bitta narsa bo'yicha boyaga aytganimizdek, bizlar davrdan qolmasimiz kerak. Bizlar birga bo'lishimiz kerak, ishlashimiz kerak. Shu nimagaki Indiyada men yaqinda borib keldim. Shu ayning boshida. Ularda 95% paxtasida 95% bugungi ekilayotgan bukul Indiyaning 95% biti. Endi bular hammasi bizlardan ham yog'ni ko'p iste'mol qiladi masalan. Bularda hech qanaqa sihat salomatlikka nimasi ta'sir bo'lmayapti. O'shaning uchun biz agar boya siz aytgandek, domla siz aytdingiz, glifosat dedingiz. Agar siz bila bilsangiz, Vyetnamga urush paytida Amerika glifosat bilan Roundupni chachib, bukul qishloq xo'jaligini quritib, acharchilik qilib yengib olamiz degan. Bu bizani u biologiyalik qaruv deb aytsa bo'ladi. Bu bomba. O'sha. Lekin biz o'shani qo'llanamiz. Men Qozog'istonda masalan 1000 marotaba aytaman, ular endi tushunyapti, lekin shu narsalardan avoy bo'lishimiz kerak deb aytamiz. Lekin biz uni qilamiz. Glifosatni qilamiz, glifosatdan keyin molga beramiz. Masalan, molning sutini ichamiz, biz o'zi nima qilamiz? Unaqa aytganda bu bitta unaqa boyagi damlalar ham bu yerda endi nima-ku muqayyat qilingan ko'p narsalar qilingan. Zabardast damla aytdi, biz kechikyapmiz. Nimaki bu narsalar oldindan bo'lgan, bo'layotgan narsa. O'shaning uchun men o'zim o'yimcha burunlari agar biz grantimiz yapib ko'rmagan bo'lsa, bugun hamma savolga global turda qarashimiz kerak. Biz bilamiz, masalan, ana Xitoyning prezidenti bugun qamab qo'yibdi, o'ta samolyot qulab qolibdi deb bilamiz.